Agressiv. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan birgalikda man o'sha Fekeruz bilganlaringdek men kompotdan qasmi, kukumi, man bu o'zimni skinisini qilib oldim. Hamma yoqdimi? Bu kompotniki emas, bu endi o'zimniki yaxshi dam bo'pti. Manga baribir nima qilsam bo'ladi endi? Bilet. Nima qilsam bo'ladi endi? Manga baribir desam, mayda дохуя bor ekan, olish kerak emas uni. Ko'timizga tiqamiz. Bola, короче, manda 38 ta bo'ldi. Sizlarga zo'r Minecraft qilmoqchiman. Короче, bo'ldi. Minecraft qilmoqchi edim. Mana bu til menga hozir yoqmayapti. Molga ushlab nima qilsa bo'ladi? Короче, daraja chopishga qaror qilaman. Chunki man botman demayman. Bola, ovozim baland qilib olay. Mana yetib qolsa kerak. Da hamma bilyapti, katta ovoz. Voyda. Endi portalga borish kerak. Dragonni o'ldirish kerak. Nima qilsak bo'ladi endi dragonni o'ldirishga? Videomiz yetadimi? Ishqilib o'chib qolmasa bo'ldi. Da, albatta o'chib qolmasa bo'ldi. 10 ta, 1 ta, 12 ta va 13 ta, 14 ta bo'ladi. Bo'ldi, endi biza tezroqda qilib olishimiz kerak. Bitta hisob olamiz va endi surib yuboramiz. Da, albatta ko'rinishlaringdan zot bo'ldi. Chetki video olyapman ekan. Hop, 1 minut. Mana man bolalar, ko'rganlaringdek man zo'rman. Yangi video olmoqchi edim-da, mana olyapman o'zi ham. Qo'lim, mana qo'lim xalaqit berayotgan bo'lsa uzr. Men, короче, Minecraftda nimadirlar yasamoqchi edim. Просто так inasinikiga kirib ketdi. Hop, bo'ldi, ko'ringlar. Da, albatta biza Minecraftda xatolik bo'lib qoldi. Kameramni yoqdim. Uzr, salnam bilan qatib qoldi Minecraft. San hammangni taqsirim bele. Men bitta nima yasasam bo'ladi endi? Topor yasab olamiz. Yana nima yasasak bo'ladi? Ha, bo'ldi, yetadi shu. Ketdik, yana daraxt chopamiz. Hali qanaqa daraxt edi? Teng qursa ana daraxtdan chopsak, ko'pgina chopib olamiz. Zo'r bo'ladi. Yaqinda bola ularni o'ynaymiz yana. Idreker, yana boshqa Faxriyor, keyin Asadullo. Xullas 4 kishi bo'lib o'ynaymiz. Keyin Fazliddin 5 kishi. 5 kishigacha bo'ladi, bilmadim lekin hali ko'p bo'lsa kerak. Shungacha o'ynaymiz. O'shaning uchun bizga like bosinglar, obuna bo'linglar. Biz tezroqda 100 ga bo'lishimiz kerak va Minecraftda yana portlatamiz hammasini. Va men agar 100 ga bo'lsam kompyuterda video olaman. Da, men 100 ga bo'lsam kompyuterda video olaman va kompyuterda montaj qilaman. Keyin Dreker bilan shu yerda o'ynaymiz kompyuterda, u ham kompyuterda o'ynaydi. Xullas, anaqam ketib qoldi. Kechirasizlar. Kerak emas. Kerak. Xullas, man hozir man nima qilmoqchi edim endi? Ё-моё. Hali daraxtdan o'ynacha. Xullas, mana ketdi bolalar. Nima qilmoqchi nima? Ye, qishloq qani, qishloq? Ё-моё, qishloq qani? Ё-моё, qishloq qani, qishloq qani? Ё-моё, qishloq, qishloq, qishloq. Qishloq qani? Qishloq qani bo'ldi? Qishloq. Ё-моё. Qishloq qani? O, uni ko'rdim endi. Qishlog'im. Qadrdon qishlog'im, qadrdon qishlog'im. Albatta, qadrdon qishlog'im bu bo'ladi. Да, albatta, qadrdon qishlog'im bu. Albatta. Kimga joyga tegdi bu? Бля! Долбоёб! Shuncha xayolim enasiga tiqib tashlading, mol. Jil. Xullas, bolalar, uxlayman. Voy, ertalab ham tushibdi. Ё-моё. Buni nima baqa qo'yishdi? Ё-моё, buni nimaga baqa qo'yishdi? Va, buni buzish kerak. Kim qo'ydi buni? Voy, uyatsizlar. Baribir bular butdi. Qishloq jiddilar boshiga oyoq soqilsara, bakisi hozir javob berasan. Mana shu yerda yurib. Ma. Shu yotasan bugun. Bu oydirda mol, gondon. Moli. Shu yotsa. Bir kun emas, 16 kun yotasan mol. 16 yil demoqchiman. Enenikiga kirib ketdim jalab. Mayli. Пошёл нахуй. Xullas, bolalar, tezroq sizlar menga obuna bo'linglar, like bosinglar va biza tezroqda 100 ga bo'lishimiz kerak. Bo'ldi, 100 ga bo'lishimiz kerak. Sizlar agar sizlar menga obuna bo'lsanglar, ko'pgina obunachi bo'lishimiz kerak. Xullas, obuna bo'lib, kaftir qilamiz. Bo'pti bolalar, yaxshi dam oling. Yangi videoga shaylanamiz. Bo'pti bolalar, yaxshi dam oling. Bo'pti. Ikkinchi videoga shu like'ni ko'p, xullas 20 tami qilsalar, ikkinchi video chiqadi. Agar 20 ta bo'lmasa, bilmadim, 5 tami, 10 ta bo'lsa ham mayli. Tezroqda like bosinglar, obuna bo'linglar. Tezroqda biz tezroqda bo'lishamiz. Bo'pti.